Endi ko'chada yurayotganda yanada ehtiyotkor bo'ling. Sababi patrul post xizmati xodimlariga 360 gradusli maxsus kameralar o'rnatilgan Cobalt avtomobillari taqdim etildi. Bu avtomobillar eng so'nggi texnologiyalar bilan jihozlangan bo'lib, ular yo'l harakatini nazorat qilishda ancha samarali hisoblanadi. Eng qizig'i, ushbu Cobaltlar orqali qarzi bo'lgan haydovchilarni aniqlash imkoniyati bor. Ya'ni qarzi bor haydovchilar yo'lda to'xtatilsa, ularga tegishli choralar ko'rilishi mumkin. Bundan tashqari, to'xtash taqiqlangan joylarga qo'yilgan maxsus znaklar ham kuzatuvga olinadi. Agar haydovchi shunday joyda to'xtasa, avtomatik ravishda jarima rasmiylashtiriladi. Shu bois haydovchilarga tavsiya: yo'l harakati qoidalariga qat'iy rioya qiling. Avtomobilingiz qarzi va jarimalarni tekshirib yuring. Belgilangan joylarda to'xtashga ahamiyat bering. Bunday zamonaviy kuzatuv tizimlari orqali jarima yozish jarayoni avtomatlashtiriladi va qoida buzilish holatlari biror bir inson aralashuvisiz ham aniqlanishi mumkin. Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring va videoga like bosishni unutmang.